Assalomu alaykum, biz kuzatib boradigan hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga faqat o'rim uchun mo'ljallangan universal спец жатка larimizdan повтор yetib keldi. Video davomida shular обзор ini qilib, narx navosi ma'lumotini berib, tanishtirib, tushuntirib o'tib ketamiz, akalar. Hozir bittadan like tugmachasini bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga aytiladigan narxlardan albatta chegirmalarni qilib beramiz. Shunaqangi жатка apparat qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. Xo'p, ko'rib turgan жатка laring bir uyumali variantda, akalar. Mayda o't, baland o't, ho'l quruq hammasini o'rib, yonboshga yotqizib ketish uchun mo'ljallangan. Balonlari, akalar, agarlar yonbosh yokida ariqlar bo'ladigan bo'lsa, yonboshlab qolmasligi uchun original katta широкий камерли balonlar bilan jihozlangan, ko'rishlaring mumkin, akalar. Жатка sini yana bir uyumalik mayda o'tni ham bemalol o'rib beradi, ko'rishlaring mumkin, akalar. Ko'pchilik aytadi, bu жатка lar ham ho'l quruq, qalin bedalar o'ralmaydi deydi, akalar. O'rishiga 100% garantiya beramiz, akalar. Yonboshdagi вертикальный pichog'i bir o'nlik bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Har bittasi o'zini печать i bor. Ukam, yonboshga pichoq qo'yib qo'yibsan, bu pichog'i nima vazifani bajarib beradi degan akalarimiz uchun yotgan, bir-biriga ustiga chiqqan, chirmashgan bedalar bo'ladigan bo'lsa, devor vazifasida qilib o'rib ketish uchun mo'ljallangan. Motorlari benzin motor, soatiga 800 grammdan 1 litrgacha benzin расход qilib beradi. Ручной tortib yurishlik mumkin. Воздух i масляный, yarim qilib avtol quyib beradigan bo'lsalar, sizlarga juda ham uzoq xizmat qilib beradi, motorga chang kirmagan holatda. Коробка lari katta коробка dan bo'ladi. Жатка sini harakatlantiradigan o'zi ремень lari hamma yo'g'i komplekt holatda bo'ladi. Oldiga ikkita, orqaga bitta скорость lari o'zida tayyor qo'yilgan, akalar. Bitta рычаг ga, akalar, жатка ni qo'shadigan скорость i, bitta рычаг i shu мотоблок da qo'zg'atadigan скорость i bo'ladi. Yana qulaylik tomonlari, o'ng tomonda bossalang o'ng tomonga, chap tomonda bossalang chap tomonga 360 gradusga aylanish xususiyatiga ega. 6 oydan 1 yilgacha garantiyalarni beramiz. Aytganimdek, benzin motor, ko'rishlaring mumkin, ремень larni регулировка qilib, bemalol ishlatsalar ham bo'laveradi. Ballonlar oralig'ida ham agatga tushadigan original ballonlardan. Жатка mizni reduktorlari ham qizimaydigan sifatli reduktorlardan bo'ladi, akalar. To'liqroq ma'lumotini telefon nomerlar qoldirib ketyapman. Telefon qilib bog'lanadigan bo'lsalar, tanishtirib, tushuntirib o'tib ketamiz. Xohlaganlarga yonboshdagi вертикальный pichoqni olib tashlab ishlatsalar ham bo'laveradi. Keyin hozir ko'p жатка larimiz chiqyapti. Tepa tomoniga mana bunaqa цепь ni повтор chiqarsalar ham bo'laveradi. O'zi tayyor reduktor tashlab ketilgan. O'sha chiqarish uchun tayyor o'zida reduktor hamda тяга larini alohida alohida tashlab ketganmiz, akalar. Albatta оптом narxlarda bo'ladi. Telefon qilib bog'lanadigan bo'lsalar, chiroyli narxlarda chiqarib beramiz. Manzilimiz Marg'ilondagi agrotexnikalar do'koni. Telefon qilib bog'lanadigan bo'lsalar, to'liqroq ma'lumotlarni beramiz.